Assalomu alaykum qadrli obunachilar, Hilolidin uz Sanjarbek TV kanali a'zolari. Mana bugun biz Toshkent shahar Tuzel mahallasiga keldik. Iskandar akamizning otxonasiga keldik. Mana Iskandar akamizdan juda zo'r mashg'ulotlarni tarbiya qilgan Iskandar akamiz. Mana bu pul shotlari mana Iskandar aka tanishingiz. Assalomu alaykum. Shostaga. Iskandar akamiz o'zlari mana yoshi nechida bo'l? 5 yoshar ot ekan mana bu. 5 yoshar ot. Yaqinda Polshadan kelgan bor. Bugungi videomiz nimasi bilan qiziq bo'ladi? Bugun mana faqat Polsha otlari bilan tanishtiramiz sizlarni. Bunaqa kichkina otlar emas, hammasi yirik ot. Buni bo'yi 1.86. 1.86 mana juda yuvosh ot, mana mingi qilingan 5 yashar. Unaqa kichkina ot emas. O'zbekiston uloqlariga xudo xolasa chopsa juda zo'r yaraydigan otlardan bittasi. Laqabi nima bo'ldi? Buni laqabi Kasatka bo'lib qo'ydik buni ismini. Kasatka ekan laqabi mana, Kasatka. Agar shu otga qiziqadiganlar bo'lsa, bu otlar sotiladi. Yashirmaymiz chunki bunaqa partiya otlar juda ko'p kelyapti hozir. Faqat shu O'zbekiston Respublikasiga Polshadan o'sha Iskandar akamizning aloqasi bilan juda zo'r otlar kelyapti. Bu birinchisi emas bu otlarni. Bu partiyada har xil otlar kelyapti, juda ko'p otlar kelyapti. Va qiziqadiganlar bo'lsa, bu otlar sotiladi mana. Gavdalari hammasi juda zo'r mana, yuvosh. Bir minga minib ko'ringlar. Keyin omlatmaga qiziqdi. Narxi aytiladimi yo'qmi? Telefonda bo'ladi. Shuni ham aytib ketdik. Narxi telefonda bo'ladi. Narxini telefonga yozamiz biz. Har bitta otni tagiga mana hozir videoda mana tagiga qarasalaring, narxi yozilgan bo'ladi. O'sha narxga qarab sizlar murojaat qilib so'rayverasizlar. O'sha egalaridan otni bemalol murojaat qilib gaplashsalaringiz bo'ladi. Narxlar telefonlarda yoziladi. Videomiz tagiga ko'riladi. Mana qadrli obunachilar, mana Yevropadan birinchi O'zbekistonga mana shunaqa zotdor otlarni apel yo'lga qo'ygan shu Iskandar akamiz bo'ladi. Mana shu otxonadan chiqib o'sha zo'r otlar. Bemalol qiziqib murojaat qilsangiz, hozir biz bu birinchi otlarni 18 ot bilan tanishtiramiz. 18 ot. Narxlari hali yoziladi boyagi aytganimizdek, video tagiga yoziladi, o'sha bo'yicha murojaat qilaverasiz. Telefon raqamlari ham yozilgan. Gol. Bu mana ikkinchi otimiz Gerakl nomli ot. Buni bo'yi nechchi sizga? 1.82. 1.82 bo'yi mana. Mana turishini ko'rib turibsizlar, juda polvon ot, hamma joyi kelgan mana ko'kraklari, har tomonini enli, gavdasi ham katta. Obunachilar, bitta narsaga e'tibor beringlar. E'tibor qaratishlarini istardim. Aslında bu otlarda ko'rsatishni xohlamagan çünkü bunlar uje uloqqa tayyorlanayotgan otlarda. Biz Iskandar akaga iltimos qilaman, obunachilarimiz ko'rsin, bir ko'rsataylik degan maqsadda mana shu otlarni biz iltimos qilib Iskandar akaga ruxsat berdilar. Mana chiqarmani o'qilyapmiz, mana tomosha qilishingiz mumkin. Har tomonlama hamma joyi kelgan mana. Bir yurib ana o'qing. Chamasi? Mana kodlaringiz otdi, har tomon hamma joyini mana. Yoqadigan bo'lsa, telefonlarga murojaat qilasizlar. Iskandar akamiz aloqaga chiqdi, mana ko'rsaring mumkin, juda yuvosh ot. Ham jildam, unaqa og'ir ot emas, jildam ot. Biz O'zbekiston uloqlariga, xudo xolasa, yaxshi chopib, yaxshi o'qiladigan otlardan bittasi. Ko'rsaring mumkin mana.
Mana dostlar, üçüncü atımız. Aka bir nima yoshi bilan otni bir tanishtirib keting, bo'ylari qancha? Buni yoshi 6 da. Bo'yi 1.72-1.73 chiqadi, xudo xolasa. Muloqot tayyorlangan otimiz. Bir chopamiz, xudo xolasa. Toligidan beri o'zimiz laqabimiz. 3 yoshdan beri. Laqabi? Bandit. Bandit laqabli otimiz mana hozir. Tayyorgarlikda otimiz xudo xolasa bu yil uloqlarda biz kichini ko'rsatadigan bittamiz akalar. Mana sizlarga uchinchi otimizni ham ko'rsatyapmiz. Bir aylantirib ko'rsatib o'tib keting Sanjar aka. O'zingiz.